Ekranda ko'rib turganinglar Perfecta Lux mahsuloti. O'zi asli bizani mahsulotlarimiz SSSR armiyasi uchun ishlab chiqarilgan konsentratda bo'lgan, ya'ni harbiylarni salomatligini juda ham tezlik bilan tiklaydigan, tezda yaralarni bitiruvchi, tezda yangi hujayra hosil qilib immunitetni ko'taruvchi mahsulotlar hisoblangan. O'sha vaqtda faqatgina harbiy armiya uchun ishlab chiqarilgan bo'lgan. Hozirgi kunda mana o'zinglar ham iste'mol qilib turibsizlar, xalq uchun ishlab chiqarilgan konsentratlar. Kompaniyamiz kirib kelganiga 7 yil bo'ldi. Kompaniyamizda hozirgi kunda 12 turdagi mahsulotlarimiz mavjud. Ulardan birinchisi Perfecta Lux. O'zi inson organizmida 12 ta juft meridian bo'ladi, 2 ta toq meridian bo'ladi. Azizlarim, o'sha meridian oqimida energiya oqimi yaxshi bo'lmasa, tiqilmalar bo'lsa, ya'ni qon aylanishida ham tiqilmalar bo'lsa, bizda organizmda turli xil muammolar kelib chiqadi. Bu Perfecta Luxni yaxshi tarafi, Perfecta Lux til ostidan tomizasiz, butkul sizni 12 ta sistemangizni tozalash xususiyatiga ega. Diqqat bilan e'tibor bering, azizlarim. Siz mana o'zi meditsina tarafdan, umuman tabobat tarafdan olib qaralganda ham tozalov deganda nimani tushunamiz? Tozalov deganda ichak tozalovni, ochlik bilan tozalovni, qustirib tozalashni tushunamiz, слабительный ichirib tozalashni tushunamiz. Lekin bu mahsulotning yaxshi tarafi bizani organizmimizdagi o'sha o'lik hujayralarni tozalab, yangi hujayra hosil qilib beradi. Ko'ryapsizmi farqini? Faqatgina sizni ichagingizni tozalabgina qo'ymaydi, butkul sizni 12 ta sistemangizni tozalaydi va o'sha meridianlardagi energiya oqimini yaxshilaydi. Diqqat bilan e'tibor bering. Energiya oqimi yaxshilangan insonlar sog'lom bo'ladi. Energiya oqimi agar masalan bizning tanamizda o'sha meridianlarda tiqilmalar hosil bo'lsa, bir meridianda tiqilma hosil bo'lsa, bo'ldi, sizda butkul 12 ta a'zoda muammo kelib chiqadi degan. Endi Perfecta Lux ichgandan keyin sizni tilingiz ostidan tomizasiz va sizni butkul 12 ta organizmga ta'sir ko'rsatib, o'sha energiya oqimini yaxshilab beradi. Ya'ni kanallarni ochadi, tromblarni eritadi, ляжка larni tozalaydi, qonni suyultiradi, hatto qonni tarkibidagi lichinkalarni tozalash xususiyatiga ega. Tasavvur qilyapsizmi, qanaqa darajada tozalaydi? Yangi hujayra hosil qiladi, immunitetni mustahkamlaydi, metabolizmni yaxshilaydi. Soch va teriga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Oshqozon ichak traktini yaxshilaydi, azizlarim. Kolit, ayniqsa hozirgi kunda juda ham kolitlar ko'payib ketgan. Kolit oqibatida, ya'ni qabziyat oqibatida turli xil kasalliklar kelib chiqadi va bora-bora o'sha kasalliklar autoimmun kasalliklari va onkologik kasalliklar bilan tugaydi. O'zi ifloslanish darajasi bo'ladi. Ifloslanish darajasini 7 ta etapi bo'ladi. Ana o'sha 7 ta etapidan oxirgi 7-etapida bizda ko'proq jigar sirrozi, onkologik kasalliklar bilan tugaydi. Endi Perfecta Luxni afzal tarafi o'sha sizdagi o'lik hujayrani tozalab, butkul qonni tarkibini ham tozalash xususiyatiga ega.